Assalomu alaykum. Mening ismim Jo'xir. Men Xorazmdanman. Imtihonga bir kun qolganda, to'g'risi kechasi bilan men uxlamasdan tayyorlanib chiqqandim va imtihon juda ham oson bo'ldi men uchun. MIT tayyorlov kurslariga 3 oy vaqtimni sarfladim. Ayniqsa matematika boshida men uchun juda qiyin bo'ldi, chunki matematika ingliz bo'lardi va boshida qiynaldim, keyin men uchun shu oson bo'ldi. Tayyorlov kursi 3 oy bo'lishiga qaramasdan bu men uchun qisqa vaqt edi. Va men harakat qildimki, o'sha 3 oy ichida men o'qishga kirishga qattiq tayyorlandim. Menimcha kirdim deb o'ylayman, chunki men qattiq tayyorlanganman birinchidan va o'sha savollarning hammasini tushunib, atvet berganman. Atvetmas javob. Menimcha o'tdim deb o'ylayman, chunki imtihondagi hamma savollarga javob berdim. 3 oy bu juda ham qisqa muddat hisoblanadi va men abituriyentlarga beradigan maslahatim hozirdan tayyorlanishni boshlash.